Yangiroq Cobalt sogani yuborib qo'yamiz. 2019 akamizni 115 millionga ko'ndirib qo'ydik. Краска si, пятно si bor deya bir qarish. Metan, setan hamma narsasi bor. Ballon, чехол, полик tayyor deyapti akamiz. Minishga tayyor deyapti. Ballonlari yangi ekan. Umuman texnik ish yo'q deyapti akamiz. Motor коробка da muammo yo'q deyapti. Ichki holatlar. Qancha yurgan boshliq? 180. 180 mingga yurgan ekan. Qimmat чехол lar qo'yilgan. Telefon raqamingiz aka? 97lik 97lik 388 388 71 17. 71 17 bo'ldi. Akamizni 115 millionga ko'ndirib qo'ydik. Qamashini mashinasi. Bemalol telefon qilaverasiz. Краска si 100% родной deyapti. Bemalol telefon qilaverasiz. Chiroqchi mashina bozorida. Bizni kuzatishda davom eting. Kanalga o'tib obuna bo'lib qo'ying jigar.